Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan O'sh FC Mobile o'yinimizda almashinish bo'limi hammani xabari bor. Roberto Carlos o'yinchisi chiqqan 94 uruvelli ajoyib karta. O'sh buni olish uchun biz 8 ta bosqichni bajarishimiz kerak. O'sh men buni yarmini bajarib qo'ydim. Xullas 4 tasi bajarildi va menda yana 4 ta bosqich qolgan. Shuni o'z yakuniga yetkazamiz va iloji bo'lsa, xo'sh, tangalarimiz yetsa shu Roberto Carlos o'yinchisini qo'lga kiritamiz. Buni 94 uruvellisi, ya'ni oddiy budjetli varianti va 96 darajali o'yinchi ham mavjud. Ularni farqi unchalik katta emas, ya'ni nima desa bo'ladi, mana shu tezligida udari, ya'ni paslar, dribling bo'yicha 4 5 yoki 2 3 farq qiladi. Sizlarga maslahatim, kattaga ko'proq rasxod qilgandan ko'ra mana shu o'yinchini olgan ma'qul deb hisoblayman. Yana o'zingiz bilasiz, bir xilla pul solib o'ynab nima deydi, donut deydimi, donat deydimi, xullas shunday qilib o'yinchilarni oladi. Unday qilib olgandan ko'ra mana shunday o'zingizlar misol birozgina o'yinni o'ynab turib bir qiziqroq bo'ladi degan. Shunaqa qiziqroq bo'ladi. Misol uchun pul tashab o'ynagandan tez-tez darajani ko'tarib bu qiziq yo'q deb o'ylayman. Undan ko'ra o'zingizlar bir boshdan sekin bir oy, 2 oy o'ynab misol qandaydir maza bo'ladi-da odamda. Yig'ib shunaqa bo'ladi xullas. Biz boshlaymiz hozir. 8-chi darajadan boshlaymiz. Hozirda bu yerda 92 darajali 2 ta karta. 91li ham 2 ta bo'lish kerak ekan. 90dan ham 2 ta va 88 plus o'yinchi 2 ta kerak bo'lar ekan. Va biz 2 ta emas, 5 ta. Shunday qilib tanlab almashtirishni boshlaymiz do'stlar. 8-chi paketimiz va bizaga qo'shimcha tarzda 83 darajali va 70dan baland o'yinchilar sovg'a qilindi. Endi 7-chiga o'tamiz. Bu yerda 89 darajali o'yinchidan 4 ta kerak bo'lar ekan va 87 darajali o'yinchilarimizdan 7 ta do'stlar. Hozir bizda mavjud o'yinchilar 3 ta 87 darajali. Xo'sh, buni to'xtab turamizda. Bundan oldingi 6-chi paketga o'tamiz. 88 darajalidan bizaga 3 ta kerak bo'lar ekan. Xullas, birozgina boshoroq o'yin. Boshoroq emas, nima deydi? Chalkashroq bo'lgan darajalar. 6-chi va 5-chi darajamizda esa 88, 86 va 84 darajali o'yinchilar kerak bo'ladi bizga. Xo'sh. 7-chidan boshlay qilamiz. 3 ta 87 va bizga yana 4 ta 87 darajali o'yinchi kerak bo'ladi. Va biz belgilab olamizda qidiruvga beramiz do'stlar. Va bu yerda ko'rib turibsizki, o'yinchilar ko'p. Biz arzonroq variantini qidirib topishga harakat qilamiz. Qancha narxi arzon bo'lsa, shuncha yaxshi bizga. Himmenis degan o'yinchi, mana Cuadrado 3 ta. Mana shu o'yinchini ola qolamiz. Oh, 829. Biz birozgina shoshdik do'stlar. 6 ta va 1 ta. Yo'q, qo'shmaymiz. Yana sotib olamiz. Nari tarafga kerak bo'ladi do'stlar. Diabi. Uni ham 1 ta sotib olamiz. 4 million 700 pulimiz qoldi, tangamiz. Xo'sh, yetadi degan umiddaman. Qani
7-chi paketimiz va 82 darajali o'yinchi va qolganiga darajasi pastroq bo'lgan o'yinchilar va bizda 2 ta yo'nalishimiz qoldi. Shundan eson-omon o'tib olsak. Xo'sh, keyin marra bizaniki bo'ladi. Endi esa 86 darajali o'yinchi kerak. 2 ta. Xo'sh, major sotib olamiz bundan. Eng arzoni shu. Bundan arzoni manimcha yo'q bo'lsa kerak bu yerda. Va do'stlar, 3,5 million tangamiz qoldi. Vay ay, La Liga o'yinchisi ekan. 86. Yaxh do'stlar, adashdik. De Marcos 2 ta. Ah. Homkalla deydi-yu. Mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Mana do'stlar, 3 ta 86. 3 ta 88 plus o'yinchi va bitta Real Madrid o'yinchisi. Bizda 2 ta Modric bor. Bitta Vini Junior. Xo'sh, Viniciusni yoki Modric, qaysi birini qo'ygan ma'qul? Vinicius noyob kartlardan va Modric manda 95 darajalisi ham bor va 92 darajali. Xo'sh, agarda magazinga kirib turib filtr yoqib turamizda 91 urumelli Real Madrid o'yinchisi mana. Hamma shunga yo'q, 6100 ekan. Va bu yerda Vini Juniorni hech qanaqasiga topolmaysizlar do'stlar. Ya'ni u o'yinchi noyob kartlardan. Shuning uchun biza Modricchi berib yubora qolamiz. Ya'ni bizda buni 95 darajalisi bor. Qani ketdik do'stlar. Ya, Kumir Kolumbiya himoyachi. Ya'ni Cordoba'mi? Cordoba. Va unga qo'shimcha Robinson va Alvarado degan o'yinchini berishdi. Mayli, davom etamiz va oxirgi paketimiz do'stlar 88 plus o'yinchidan 4 ta kerak bo'lar ekan va 84 dan 3 ta, 86 dan esa xo'sh 3 ta 4 ta kerak bo'lar ekan va 88 plus o'yinchi. Filtr 86. Adashmasam manda Boridio. Ha do'stlar. 86 darajali o'yinchi. Major bor-ku. Zashitnik ili varatar. Himoyachi yoki darvozabon ekan. Mayli. Bitta kerak. Himoyachi yoki darvozabon. Va biza Araujoni sotib olamiz. Balochit o'yinchi. Va mana 4 ta, 3 ta va 88 dan 4 ta kerak bo'lar ekan. Bizda xo'sh. Pulishni chop qilmoqchi edim. Uning uchun mana bu yerdan biron bir o'yinchini almashtirishimiz kerak bo'ladi. Va unday o'yinchilar bizda yo'q ekan. Uni shuning uchun mix versiyaga kirib tavakkaliga 70 plus bosib o'ramiz. 83 va bu yog'iga kam sonli xo'sh o'yinchilar mix versiyamizda ahvol qanday? 86, 83, 85 dan 2 ta.
Mahalle dostlar, büyük kaytamız ve kaka Zidane buldu. Jö buluş uçam ketvattı dostlar. Darajası pasroq winning op qoldi. Zanetti. Javier Zanetti. Oldingi mavsumdan qovakkan bitti oyuncumuz bor. Zanetti. Onu yamab qolamiz va almashtirish bosamiz dostlar. Oxirgi paketimiz. Va bizga 200 tanga va qolgan mayda oyunchilarni taqdim etishdi. Va mana o'sha on Roberto Carlos va bize bunu o'zimizni tarkibga, ya'ni sostavimizga qo'shib oldik. Kartani darajasi 94, Ruveni. Ruven deban, ya'ni ko'rinishi ajoyib. Rasmni o'zgartirsa yana ham yaxshi bo'ladi. Mayli do'stlar, rasmni farqi yo'q. Bu yoqda esa Grimaldo kardi. Kimga kerak bo'lsa bemalol almashtirib olishi mumkin. Kumirlar bo'limi va qolgan mayda paketlar. Mana shunday qilib o'zbekligiga keraksiz o'yinchilarni almashtirib olishi mumkin. Va bizda Argentina Medina va Our Sense degan o'yinchi ekan. Nima bo'lsa ham. Va bizda Roberto Carlos. Darajamiz 95 ga o'tdi. Va bizning tarkibimiz bu yoqda qo'shimcha o'yinchilar bor. Xullas, tarkib ajoyib. Va Son Heung-min mana bunday qilsa juda ham ajoyib bo'ladi. Carlos, Kim Min-ji, Cannavaro, Maldini, Alisson, Modric, Pirlo, Van Persie, Cristiano Ronaldo, Saloh va Son Heung-min. Bu yerda Kim Min-jini olamizda o'rniga Nesta'ni qo'ysak himoya bomba bo'ladi va yarim himoyaga ham Pirloni yoniga yordamchi sifatida De Bruyne yoki boshqa o'yinchilar bilan hali bu tarkibni boyitamiz do'stlar. Endi qolgan ishimiz bularni darajasini ko'tarish qoldi. Bu tarkibimiz full darajada va bitta Alisson Becker yoniga Peter Cech asosiy darvozabon, Becker'ni esa qo'yishimcha pastga yordamchi darvozabon qilib qo'ysak ishimiz bitti hisob. Xullas, Roberto Carlosni qo'lga kiritdik va bizda hozircha boshqa ishimiz qolmadi do'stlar. Mana tarkibni rasmga oldim glavniga qo'yishga va do'stlar mana xullas ishimiz bitti. Misol o'zimda bor o'yinchilar bilan hisoblaganda 15 ming pulim kirib ketdi. 15 million va qo'shimchasiga hozir sotiladigan o'yinchilarimiz bor. Bular Kim Min-jini sotib yuborishimiz kerak. Virtus bor sotiladigan. Son Heung-min qoladi joyida va bu o'yinchilar ham olib qolamiz kerak bo'ladi. Xo'sh. Bo'ldi shu videoyimiz shu bilan o'z yakuniga yetadi. Qolgan ma'lumotlar va qolgan o'yin tafsilotlari haqida keyingi videolarda uchrashamiz. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Like bosishni unutmang.